Assalomu alaykum dasturchilar. Bugun 3-darsligimizni boshlaymiz inshaalloh. Kechagi darsga bilsangizlar, biza ya'ni console application kichkinagina kalkulyator qilishni ko'rgan edik. Bugun endi nasib bo'lsa inshaalloh Qt GUI ya'ni user interface bilan qanaqa ishlashda ozroqgina tanishtirib o'taman. Keyin Qt signal slotni ham bitta aytib o'taman. Shu qisqacha darslikdan keyin yana bir kichkinagina proyekt qilamiz inshaalloh. Qani boshladik bo'lmasa. O'zimizga chiqib turibdi ekan mana GUI application next. O'tgan safar console application qo'ydik. Bu safar GUI qilamiz. Test 3 next bo'ladi. Yana ko'rganlaringizdek yana o'sha modul tanlash next qilamiz. Endi base class qanaqa class bo'lishini tanlashimiz kerak. Widgetmi yoki dialogmi yoki main windowmi? Biz hozir main window bo'lgani uchun test uchun main window qilamiz va finish. Proyekt yaratuvlik mana ko'rganingizdek Qt mana ko'rdingiz user interface ya'ni GUI mana bunday holatga tashkil topadi. Bu CPU file, bu header file. Boshiga qizil ko'rsatganligi sizlarga ham shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Bu xatolik emas, prosta Qt boshiga shu GUI ni yaratgan vaqtingizga xuddi shunaqa narsa beradi. Ya'ni hozir buni mana clean qilib build qilsak, ya'ni build qilsak mana ko'rib turibsizki, bu yerga hozir build started deyapti-da. Mana bu yerga xatolik chiqqan taqdirga ham ready deyapti. Build success deyapti bizga. Hozir buni bir start qilib olganimizdan keyin yana o'z joyiga tushib ketadi. Bunga e'tibor bermasangiz bo'ladi. Mana birinchisi hali hech narsa yaralmagan bu yerga. Yuqorida toolbar turibdi. Xuddi shunga o'xshagan narsalar. Mana bu yoqqa endi ko'rsangiz, mana bu yoqqa aytib o'tamiz. Bu yerga forum files bor, header bor, resource bor, source file bor. Resource file'ga Qt ya'ni image'lar, iconlar hammasi shunga kiradi. Buni double click bossangiz bu yerga yaratiladi. Buni ham keyinroq ko'rsataman. Hozir boshqa narsani tushuntira olamiz. Bu user, bu UI fayli. Ya'ni buni xohlasangiz o'ng knopkani bosib, mana bu yoqqa open with deb bosib, HTML editorga ko'rishingiz mumkin yoki Qt designerga ko'rishingiz mumkin. Default bilan ko'rishingiz mumkin buni. Ya'ni demoqchimanki, buni misol uchun HTML editorga ochib, qo'l bilan dizayn qilsangiz ham bo'laveradi buni. Imkoniyati bor buni. Xo'sh, shuni double click misol uchun biz hozir bu yerga misol uchun endi buttonga bir narsa qo'ymoqchi bo'lsak, shuni double click bosamiz. Mana bossak, mana Qt design chiqib kelib bu yerga. Xuddi agar C# ni biladigan dasturchilar bo'lsa, C# ga o'xshab bu yerga ham toolboxlar bor. Push button, list view va hokazolar bor. Qt agar eshitgan bo'lsangizlar, Qt ga o'zi dasturchilardan bu narsani bilsa kerak. Model view control degan narsa bor. Qt ga bu juda ham yaxshi berilgan. Mana ko'rib turibsizlar, modul uchun отдельно item qilingan. List view, tree view, table view, ya'ni modul uchun, modul bilan birga modul best model deb qo'yibdi. Abiga list widget bor, table widget bor, tree widget bor. Bular ya'ni modul bilan ishlamaydi. Ya'ni kakvotda buni nima desa bo'ladi endi. Biz modul ishlaydi-da bular. Bularni ham keyinchalik ko'rsatib o'taman men inshaalloh. Hozir men Qt ga farqli featurelardan bittasi, ya'ni C# ga bilsangizlar event degan narsa bor. Qt ga event emasda, Qt ga signal slot degan narsasi bor. Ya'ni bu aloqa qilish, ya'ni connection qilish klasslar o'rtasiga, obyektlar o'rtasiga. Misol uchun biz mana bu tugma bosib qo'yamiz. Tugma qo'ysak bo'ladi. Bitta label qo'yamiz. Ko'rib turibsizlar, hammasi drag drop bilan bajariladigan narsalar. Bularni qo'lga ham qilsangizlar bo'ladi. Labelni biz hozir, endi biz ko'rishimiz uchun
label birorta bir fontini o'zgartiramiz. Sal kattaroq qilib fontini o'zgartiramiz. Buni ko'rib turibsiz. Bu ko'rinmay qolganini cho'zsangiz ham bo'ladi, yo mana buni birdaniga bossangiz, birdan bo'lsa ko'rsatib ham beradi. Bu yerga layoutlar bor. Layoutlar bor bu yerga. Mana ko'rib turibsiz, mana grid layoutlar bor bu yerga. Misol uchun bir nechta bir misol uchun button mana shuni o'zini bu yerga qo'yib layout bilan ishlab, endi agar buni kodga o'tmasdan turib, shu yerda o'ziga bitta video nimani UI da ko'rmoqchi bo'lsangiz, Ctrl bilan R deb bossangiz, bir preview chiqib keladi. Shu yerda o'zi ko'rishingiz mumkin. Qanaqa ishlayotganini, nima qilayotganini, hammasini ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz. Xo'sh. Bular haqida keyinchalik bitta proyekt qilib yaxshilab tushuntirish imkoni bor. Inshaalloh shu ishni qilamiz. Hozir prosta ma'lumot berib o'taman. Xo'sh, biz ham bu yoqqa ko'rib turibsiz object name'ini. Mana push button name'ni beramiz. Label bu yerga xuddi C# ga o'xshatib okay. Save qilamiz, ya'ni save qilganimizdan keyin xohlasak yopamiz, xohlasak shush qoldiramiz. Endi ko'rib turganingizdek mana bu yoqqa UI da ichini bossangiz, bu yerga hozir chiqmayapti, hozir bir kompilyatsiya qilib olish kerak. Xo'sh, biz birinchi navbatga qiladigan ishimiz hozir xo'sh, rebuild all success chiqdi mana. Yana shuna bo'ladi. Bizning shunaqa shunaqa kasali bor. Xo'sh, birinchi navbatga biz nima qilamiz? Men bironta kishiga agar dasturni tuzishda maslahat bermoqchi bo'lsam, birinchi navbatga kichkinagina connectionlar uchun har doim bunaqa bitta funksiya yaratib, metod yaratib, shu metod orqali hamma connectionlar shuni ichiga chiqsa yaxshi qo'l bo'ladi. Yaxshi bo'ladi kelajakda programmatsiya. Salgina xo'sh. Endi bu yerga bizaga mana ko'rib turibsizlar, bu yerga birinchi navbat bo'lib konstruktor ishga tushgandan birinchi bo'lib bizaga UI da bizaga initialization qiladi birinchi navbatga. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu yerga mana bu test obyektimiz, bu ko'ryapsizlar, QMain Windowsda inherit olibdi. Hozir bu yerga bu, ya'ni QMain Windowsga meros bo'lib o'tibdi bu yerga hozir. Xo'sh, agar biza mana buni ya'ni public olib tashlasak, default bu private bo'ladi. Private bo'lsa, bizga mana bu main functionimizni ichiga ko'rib turibsizlar. Mana bu show metodi bor, show metodi ishlamaydi. Xullas kalom, C++ ga agar bilsanglar, har doim public bo'lishi kerak. Ya'ni birorta bir base classda ichidagi narsalarni, metodlarni ishlatmoqchi bo'lsak, bu public bo'lishi kerak. Private bo'lsa ishlata olmaysiz. Xo'sh, endi biza bu yerga private slot click button deymizda. Click button deymizda. Xo'sh, click
Bu bir kompilyasiya bo'ladigan vaqtda shunaqa nima qilib turadi-da. Xo'sh, yana bitta o'tkazib olib elding qilib mana hali programmamiz ishlaydi. Xo'sh, endi biz bu yerga connection'ni qilishimiz kerak. Connection hozir ikki xil usulda ko'rsataman men. Bu connection. Bu QObjectdan oladi. Ko'rib turibsizlar, connection'ni. QObject ichidagi method bu. O'zi ishlamaydi. Ya'ni bu QMain ham, QMain mana bu yoqqa ko'rsangizlar mana. QMain ham QWidgetdan QWidgetga inherit bo'lib o'tadi. QWidget ko'rib tursa object bo'lib o'tadi, ya'ni object bo'lib o'tadi. Xullas kalom hammasi chambarchas bir-biriga bog'liq, shu uchun connection chiqib kelyapti bizga. Xo'sh, bu yerga endi biz qiladigan ishimiz birinchi navbatga biz bu yerga obyekt kiritamiz. Obyektimiz nima edi bizda? Yo'q, chiqib kelyapti. Shuni qilishimiz uchun hozir buni qaytadan bitta yoqsak, qaytadan shuni yoqsak, hozir mana joyga tushib ketadi. Shuni men anchadan beri ishlayman, lekin hali ham shuni nima qilishmaydi. Xo'sh, connectionni boshlaymiz biz mana. Connect UI boyagi nima qilganmiz mana buttonimiz, button objektimiz. Bu button qayerga yaraladi? Mana bu yoqqa kirsangizda mana bu yoqqa mana bizda UI faylimizni source nomiga turibdi mana. Ko'rib turibsizlar, biz yaratgan mana bu yoqqa push button, label hamma shu yerga turibdi. Shuning uchun UI ichiga UI ichidagi buttonni shu yerda ishlatamiz hozir bu yerga. Xo'sh, endi bu yerga biz aloqa qilishimiz uchun signal ichiga bizga click signal bu o'zi buttonni. Endi bizga hozir biz connection qilamiz. Ya'ni buttonni click event bilan hozirgi klassimizda slotini, ya'ni slot deymizda, slot click button. Ya'ni shu obyektimizda ichidagi button. Ko'rib turibsizlar, mana bu bilan click buttonni hozir biz event, ya'ni bog'lab qo'ydik. Bo'ldi, bu ikkalasi ishlaydi. Endi event qilish uchun misol uchun biz labeliga bitta kichkinagina set text qilib hello berib qo'yamiz. Misol uchun siz message box'dan qilib qo'yaylik. Ham yo'l aka. Message box chatimiz uchun biz include qilib q message box bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek biz include mana bu yoqqa ko'rib turibsizlar, q message box mana bunday holatga ham chiqarishimiz mumkin. Bu kichkina harf bilan, bu yuqorisidagi katta harf bilan kichkina harf bilan qilsangiz ham ishlayveradi, lekin agarda siz bu kodni olib Linuxga bitta building qila olaman desangiz, hammasini mana bunaqa o'zgartirib chiqishingiz kerak. Aksariyatini. Endi hozir balkim Qt'ni oxirgi versiyalarga bu narsani hal qilgandir, lekin men oldingi kompaniyamga ishlagan vaqtlarimga ko'p holatga ya'ni hammasi kichkina harf bilan yozib, keyin Linuxga build qilgan vaqtim xatolik berayotgan. Hammasini o'zgartirib chiqardim. Shuning uchun ko'rib turganlaringizdek men hammasini xuddi klassga o'xshatib yozaman hammasini. Lekin klassga qanaqa yozilishi xuddi shuni yozaman demoqchiman. Message box static class information parentga bizga, ya'ni parentga shu klassni o'zini beramiz. Title'ga hi hello deymizda yopamiz. Endi mana ko'rib turibsiz, bitta building qilamiz. Success bo'ldi. Mana endi OK deb bossak, ko'rib turibsizlar, o'zi aloqa qildi mana. Hello chiqib kelaveradi. Endi hozir Qt'da adashmasam bir oxirgi yilga Qt connection ham yaxshi o'zgartirish juda oson qilib, hozir ikkinchi connectionni ham ko'rsataman. Ikkinchi connection qanaqa?
connect deymizda yana o'sha push button. Endi signalni o'rniga bizaga signal o'rniga xo'sh biza Q push button ichiga click signal va hozirgi klassimizni ichiga slot, ya'ni mana bunaqa ko'rinishga ham foyda yozsangizlar bo'ladi. Mana success bo'ldi. Mana ikkalasi ham bir xil ishlaydi. Kimga qanaqa usul bo'lsa shu usuldan foydalanish mumkin. Menga mana bunaqa usul juda ham qulay. Mana bunaqa usulga ham qilsangiz ham bo'ladi. Xo'sh. Bugunchalik darsimiz tugadi. Mana signal slotni o'tdik. Endi keyingi darsimizga boshqa nimani Qt model view controlni tushuntirib o'taman kelasi darsga. Keyin actionlar bilan ishlashni tushuntirib o'taman inshaalloh. Salomat bo'lingizlar, yaxshi qolingizlar.